To'ldirib, suymaganni suydirib, to'yxonani to'ldirib, suymaganni suydirib, boshqa nima. Ey, artist, o'chir! Selektorga kirishim kerak. Eshitaman, Davlat Nazarbekov. Ha, Chilonzor bilan Yunusobodda issiq suv bilan sovuq suvni o'chirdik. Hisobotlar tayyor, ertaga yetkazaman sizga. Qiy, o'zi nima ish qilar ekan? Davlat ishida ishlaydi. Ayt. Qo'shiqda ayt. Boshqa nima bo'ldirib, o'yna kuyov, o'yna. Bitta turqingizni ko'ray. Aptiz deding. Xunukcha ekansiz. Yoshingiz katta ko'rinar ekan. Siz ham meni sevimli qahramonimga o'xshar ekansiz. Qaysi? Gargamen. Eshitaman, Davlat Nazarbekov. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Срочно ketishim kerak. Nimaga? Ishxonada дежурство ekanman, bormasam bo'lmaydi. Ha, uydagi дежурство ni kim qiladi? Uni ertaga qilaylik. Yanami? Ona, duo qiling. Onam deb o'ylabman sizni. Dada, duo qiling, ishga ketishim kerak. Yana ketyapsizmi? Kelin davlatni ishida indamang, yo'ling bexatar. Ey Xudo, shu gargamenim uyda bir kecha dam oladigan bo'lsin, odamga o'xshab diydoriga to'yay. Kal boshidan boshqa hech narsani ko'rganim yo'q. O'g'lim, ukang to'yini 17-ga belgilasak. Vaqting qanday? Selektorlari bor. 22gacha, bolam. Hisobot topshirishlari kerak. 29-chi, aka. Voy, bir haftaga komandirovkaga ketyaptilar Nukusga. Ya, Ohangaronga, Ohangaronga. Uylanmas ekan, andan ya. Artist vaqti bor-da, aya. Lekin manoni vaqti yo'q umuman. Eshitaman, Davlat Nazarbekov. Hozir boraman. Hozir boraman. Xo'p, qo'ying. Bugun yakshanba, dam oling. Bir kungina dam oling. Nega telefonni otdingiz? Turqingiz qursin. Telefonim-ku mayli. Ichidagi sim karta Mobiuz edi. Yangi Orzu tarifiga ulangan edim. 400 gigabayt internet berayotgan edi. Telefonda gaplashish VIP edi. Instagram, Telegram, WhatsAppga kirish VIP edi. Meni orzularimchi? Men ham VIP edim-ku. Bolam, to'yingga bir yil bo'ldi, yangilik yo'qmi? Yangilik qayerdan bo'ladi? Mana gargameningiz har kuni ishda bo'lsa, go'rdan bo'lsinmi yangilik? Erga tegib nima ko'rdim? Uyda ham o'tiruvdim-ku. Bu yoqda ham o'tiribman. Не хочу. Ishatar qo'llaringdan sharbat icharman. Hurmatli подписчик lar. Ko'p kishi yozibdi, eringiz qani, eringiz bilan yashayapsizmi o'zi deb. Man erim bilan ajrashdim. Nima bo'ldi? Komila Lola ajrashibdi, dadasi. Tavba qildim, nima ekan deyman. Kim edi u? Meni sevimli blogerim-ku bu. Ha, bekor bo'pti-da. Layk bos, поддержка qiyin. Voy, mana 10 marta layk bosaman, Lola. Voy jonkalarim, qo'chqorlarim, ajrashgandan keyin uyga gullar to'lib ketdi. Ajrashib to'g'ri qilgan ekanman, по-моему. Xotin. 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 Papam. Ko'k piyoz bilan петрушка olib keldim, чеснок qo'shib salat. Boring, nariyoqqa qarab gapiring, og'zingizdan чисто hidi keladi bir. Pishingizni yuving. Odamlar ajrashib gul olyapti. Bu esa menga ko'k piyoz ko'tarib kelgan. Shukur qil, menga qara. Nimangizga shukur qilaman? A? Trikoyingizni ko'ti yamoqku. Qizlar, ajrashgandan keyin shunaqa aktiv bomba bo'lib ketdi. Mana ho'kiz bilan yashaganimda uchta ko'raydi istoriyamni. Hozircha 30 ta odam ko'ryapti. Это вообще нереально. Men ham ajrashsammikan, a? Bu bilan yashayversam, aktivim tugul, ahvatim ham ko'tarilmaydi. Be. Uy, Tabriklasanglar bo'ladi. Ajrashgandan keyin o'zimni shaxsiy mashinamni oldim. Xotin? Popolarimni yuvmabsiz-ku. Nima deyapman? Порошок yo'q-ku. Mana baby порошок olib kelganman-ku. Nima qiladi u? Bu oq kiyimlarni oqartiradi, dog'larni ketqizadi, allergiya chaqirmaydi. 100% Germaniya xomashyosida qilingan, xotin, hamma hozir reklama qilyapti-ku. Abduni qara, buni xunukligini. O'zingiz ham tushundingizmi? Men ajrashaman siz bilan, yashamayman. Nimaga? Ana, ajrashgan qizlar mazza qilib yuribdi. Gullar oladi, mashinalar oladi, mana bunaqa karusellarda uchadi, ko'k suvlarda cho'miladi. Ajrashamiz. Ey! Nimadir Lolo, kim eding Lolo? Kamil Lolo. Ana blogermi, ana yeridan ajrashgan? Ayni qo'yaverasiz. Sani videolaring deb men xotinim bilan ajrashdim. San ana gullar olib, mashinalar olib yurarding-ku, nima qilyapsan bu yoqda? Hammasi yolg'on, shuni yurasizmi? Показуха uchun edi u. Dadasi! Ya tavba qildim. Nima qilyapsiz siz bu yoqda? A siz ana ko'm-ko'k suvlarda cho'milmoqchi edingiz, karusellarda uchmoqchisiz, nima qilyapsiz? Mana Lologa ishonib aldanib qoldim-da. Men sizni shunday yaxshi ko'raman, og'zingiz tutab ketsa ham yaxshi ko'raveraman, yirtiq ishtonlaringizni ham yaxshi ko'raman, katta kallangizni ham yaxshi ko'raman. Yarashaylik. Bizni sevgimiz boshqacha. Xotining namuncha ko'p cho'miladi. Ermakka cho'miladimi? Endi terlaydi, cho'miladi. Qadamini o'ylab qolsin, o'zi yoqmay turibdi. Yo'q qilib yuboraman. Cho'milayotgan bo'lsam, ikki paqir suvga cho'milyapman. Ayrim joylarimga suv yetib borayotgani ham yo'q. Bilaman. Ye menga qarang, yo meni tanlang, ye onangizni. Menga sen ham, onam ham kerak. O'g'lim, san akangga o'xshab xotin quli bo'lma. Akang onasidan kechib xotinini tanladi. Xotiniga nakalena o'tirib, qo'lini o'pganini o'zim ko'rdim. Yo tavba! Menga qarang, akangiz xotin quli bo'lsa zo'r-ku. Zo'r, zo'r. Undan ko'ra lalaymasdan tezroq uyi nomingizga oling. Ona, ana makaronkali o'g'lingiz bor-ku, sizni ovqatingizga zahar solib, o'ldirib, uyni o'zini nomiga o'tkazmoqchi. Ana yangacham aytib eshitdim. Voy noshukurlar ey! Men ana katta ho'kizni bolasiga ertalabdan kechgacha qarayman. Tuvagini to'kaman, po'qini yuvaman. Menga bo'lgan rahmati shumi? Kerak bo'lsa bolasiga o'zi qarasin. Ona, siz cho'milib yuravering. Ana yerda enam sumagimni tozalaganini, tagimni tozalaganini minnat qildi. Undan ko'ra lalaku tagligidan kiydiringlar. Ertalabgacha mazza qilib uxlayman. Namlik tushaydi. Allergiya ham chaqirmaydi ona. Dada, siz tug'ilganimda qo'y so'ygan ekansiz. Ana ukangiz amakim tug'iladigan bolasiga uydagi molni so'ymoqchi. Uydagi molni? Yes. Da.